assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar siz amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz studiyada men odil ro'zaliyev bmt xavfsizlik kengashida g'azoga kattaroq gumanitar yordam eltishga chaqiruvchi rezolyutsiya loyihasi bo'yicha ovoz berish kecha yana qoldirildi bugun shunga yana bir urinish bo'ldi isroil hujjatning gumanitar yuk ortilgan mashinalar nazorati bmtga yuklanishi haqidagi matnidan norozi edi harbiy harakatlarni darhol to'xtatishga qaratilgan da'vatlarga ham qarshi chiqayotgan edi eng boshidan isroilning yonini olib kelayotgan qo'shma shtatlar yahudiy davlatga to'g'ri kelmaydigan rezolyutsiya loyihasiga veto qo'yishi mumkin edi hatto bungacha ikki bor shunday qildi ham aqshning bmtdagi elchisi linda tomas grinfield birlashgan arab amirliklari taklif etgan hozirgi hujjat matnidan qoniqishini aytdi bu muhtojlarga yordam uzatishni ta'minlaydigan rezolyutsiya gumanitar yordamni yo'lga qo'yishga qaratilgan mexanizm yaratishimizga uh, yordam beradi deydi u uh, shunga the... qaramasdan aqsh vakili loyiha uchun ovoz bermadi biroq betaraf pozitsiya tutgani hujjatning qabul qilinishiga olib keldi qo'shma shtatlar loyihada harbiy harakatlarni to'xtatishga da'vat matnini harbiy harakatlarni barqaror to'xtatish uchun sharoit yaratish matniga o'zgartirdi. talab qildi aqsh prezidenti jo baydenning sulhga qarshi chiqishi va isroildan harbiy harakatlarni to'xtatishni talab qilmayotgani amerika musulmonlarini baydendan voz keching kompaniyasini boshlashga majburladi

Uh, barcha turli fikrlarga quloq solishga va ularni yaxshiroq tushunishga harakat qilyapmiz ammo hech bir davlat hamas isroilga solayotgan tahdid bilan yuzlashmasligi kerak deydi milliy xavfsizlik kengashi so'zlovchisi jon kirbi amerika yoshlari ham baydenning yaqin sharq siyosatidan norozi buni new york times gazetasi o'tkazgan so'rov natijasi ham ko'rsatmoqda so'rov natijalaridan shokdamiz ochig'i arab amerikaliklar progressiv qarashga ega fuqarolar rangli saylovchilar baydendan bu qadar tez yuz o'girishiga guvohmiz baydenning isroilga kuchli xayrixohligi saylovda qimmatga tushishi mumkin oq uy okay, g'azoni qayta qurish gumanitar yordam bilan ta'minlash falastin davlatini yaratishga jiddiy yondashish orqali ziddiyatlarga barham berishi kerak deydi xalqaro tinchlik uchun Carnegie jamg'armasidan Aaron david miller new york times so'rovida qatnashganlarning aksariyati donald Trump prezident bo'lsa g'azo masalasini yaxshiroq hal qilgan bo'lardi degan fikrda so'ralganlarning yarmi isroil g'alaba qozonishini istaydi qolgani esa sulhga da'vat etmoqda bu esa baydenga har ikki tarafdan siyosiy bosim qo'ymoqda yuk tashish bilan shug'ullanuvchi tobora ko'p kompaniyalar tijoriy kemalarga hujumlardan hayiqib qizil dengiz orqali yuk tashishdan bosh tortmoqda ma'lumki yamanda jiddi kuch hisoblangan husiylar isroil tomon yo'l olayotgan kemalarga dron va raketalardan hujum qilmoqda germaniyaning Hapag Lloyd kompaniyasi bundan keyin 25 ta kemasi manzillariga boshqa yo'nalishlar bilan yo'llanishini bildirdi gonkong boshqa mamlakatlardagi shirkatlar ham muqobil reja tutishga kirishmoqda biroq xavfsiz yo'l uzoqroq bo'ladi bu esa dunyo bo'ylab mahsulotlar ta'minotiga salbiy ta'sir qilishi mumkin qizil dengizga tutashgan misrning suvaysh kanali dunyo savdosining sal kam o'n foizini ta'minlaydi uzoqroq marshrut qimmatroq ham bo'ladi masalan joriy oyda xitoydan o'rta yer dengiziga konteyner yuborish qirq to'rt foizga qimmatladi dunyoda aksariyat mahsulotlar dengiz orqali tashiladi ta'minotdagi uzilish bilan bog'liq xavotirlar tovar narxlariga ham ta'sir qilmoqda bugun metall va neftga narx oshgan qo'shma shtatlar qizil dengiz xavfsizligini ta'minlash maqsadida 20 dan oshiq mamlakat bilan birgalikda koalitsiya tuzib dengizda patrul tashkil etmoqchi hududda aqsh britaniya fransiya kemalarini ko'rish mumkin payshanba kuni britaniya tashqi ishlar vaziri david Cameron misrda ushbu mavzuni muhokama qildi dengiz koridorlarining ochiq bo'lishi mahsulotlar kemalar neftning ni erkin harakatlanishi o'ta muhimdir dedi u aqshning wall street journal gazetasida payshanba kuni chop etilgan maqolada rossiyaning Wagner xususiy kompaniyasi asoschisi yevgeniy Prigozhinning kreml buyrug'iga ko'ra o'ldirilgani davo qilinmoqda unga ko'ra prezident vladimir putin bu vazifani rossiya xavfsizlik kengashining kotibi nikolay patrushevga topshirgan gazeta g'arb razvedkasi hamda rus razvedkasining sobiq xodimidan olingan ma'lumotlarga tayanib prigojin uchgan xususiy samolyot qanoti ostiga kichik bomba qo'yilganini bildiradi kreml matbuot kotibi dmitriy peskov ushbu maqolaga munosabat bildirar ekan uni afsona deb atadi ukrainada de faol jang qilgan yollanma qo'shinlarga rahbarlik qilgan Prigozhin putindan mudofaa vazirligi rahbariyatini yangilashni talab qilish uchun iyun oyida jangchilari bilan birga moskvaga yurish qilgan edi belarus rahbari aleksandr lukashenkoning aralashuvi va vositachiligi bilan Prigozhin fikridan qaytadi shundan roppa Rossa 2 oy o'tib uning moskvadan sankt peterburgga uchayotgan samolyoti parvozdan ko'p o'tmay poytaxtdan taxminan 100 kilometr narida qulaydi fojiada jami 10 kishi jumladan Wagnerning ko'zga ko'ringan ikki qo'mondoni o'lgan ikki ming yigirma uchinchi yil o'z yakuniga yetarkan bu birlashgan millatlar tashkiloti uchun qiyin davr bo'ldi ukrainada davom etayotgan urush yaqin sharqda avj olgan misli ko'rilmagan zo'ravonliklar davlat to'ntarishlari ochlik iqlimdagi keskin salbiy o'zgarishlar tashkilotni shoshirib qo'ydi birlashgan millatlar tashkiloti so'nggi bir yil ichidagi mojarolarga tayyor bo'lmadi ularni hal qilishga qurbi yetmadi xavfsizlik kengashining yirik a'zolari o'rtasida mojarolarga guvohmiz ayniqsa mana shunaqa paytlarda bmt ojizdir deydi nyu yorkdagi Fordham universitetidan Anjali dayal kengashning 5 doimiy a'zosi britaniya xitoy fransiya rossiya va aqsh veto huquqidan foydalanib tashkilotning tinchlik va xavfsizlikni ta'minlashga qaratilgan qadam va choralariga to'siq qo'yishi mumkin rossiya kengashda ukrainaga doir rezolyutsiyalarni aqsh esa isroilni qoniqtirmaydigan rezolyutsiya loyihalariga veto qo'yib kelishdi xavfsizlik kengashidagi kayfiyatni zaharli deb ta'riflash mumkin deydi xalqaro inqirozlar guruhidan richard govan bmt bosh kotibi antonio Guterres xavfsizlik kengashini isroil hamas urushida sulhga da'vat etishga majburlash uchun tashkilot nizomining kamdan kam ishlatiladigan 99 moddasini qo'llab ham doimiy a'zolarni qaror qabul qilishga unday olmadi aqsh bosh kotib talabiga veto qo'ydi isroil esa uni iste'foga chaqirdi tashkilot tinchlikparvar missiyasini ham uddalay olmadi ko'k dubulg'alar tinchlikparvar larning 75 yilligida mali va kongo demokratik respublikasi bmtdan askarlarini olib chiqishini talab qildi mamlakatni barqarorlashtirish uchun xalqaro qo'shin yuborishni so'ragan gaiti rahbariyati BMTga murojaat qilmagani ham tashkilot nufuziga ta'sir qildi afrikada ham davlatlar mahalliy inqirozlarga barham berish uchun so'nggi paytlarda ko'proq mintaqaviy kuchlar yordamiga tayanmoqda ba'zi kuzatuvchilar va siyosatchilar bmtning 6 milliard dollarlik yillik byudjetga ega tinchlik amaliyotlari idorasi faoliyatining samarasini savol ostiga qo'ymoqda yaqinda dubayda o'tgan xalqaro iqlim anjumanida kelishilgan bitimni bmt foydasiga yozib qo'ysa bo'ladi global isish darajasini nazorat qilish maqsadida delegatlar ilk bor qazib olinuvchi yoqilg'idan voz kechishga rozi bo'ldi tabiiy ofatlar mojarolar boshqa turdagi global inqirozlar kuchayar ekan ba'zilar bmtdan gumanitar yordam ko'rsatishda faollikni oshirishni so'ramoqda mojarolar right? yoki gumanitar inqirozlarga siyosiy yechimlarni topishda siyosiy iroda bo'lmagan paytda ham gumanitar sohada muhim ishlarni bajarishga talab hamon katta biroq bunga pul kerak qo'llab quvvatlash zarur deydi anjali dayal qator mamlakatlar yillar davomida nafaqat bmtni na, balki xavfsizlik kengashini ham isloq qilishga chaqirib keladi. Hozir ham inqirozga yuz tutayotgani tashkilot o'lganidan dalolat emas biroq bmt tizimlariga o'zgartirish kiritish haqida jiddiy o'ylab ko'rish kerak really. deydi richard govan tashkilotni qanday isloq qilish bobida hozircha ham fikrlik mavjud emas azizlar shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz barchangizga a'lo kayfiyat tilagan holda keyingi safar ko'rishguncha xayrlashib qolaman omon bo'ling assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda assalomu alaykum amerika xalqi va hayoti yaxshi kayfiyat sizga hamisha hamroh bo'lsin aqsh poytaxtidan men shohruh hamro salom sizlar bilan men dilshod asadullayev